Hurmatli teletomoshabinlar, bayram kayfiyatida bayramona ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Yana bir bora Navruz olam barchamizga muborak bo'lsin. Bugun davramizda haqiqiy Navruzbeklar, Navruzaxonlar o'tirishibdi. Ular iqtidorli yosh aka-singillar, ya'ni aka-singil Abduhalimovlar. Xush kelibsizlar. Bayram muborak bo'lsin. Muhsinaxon, kayfiyatingiz qalay? Yaxshi. Necha yoshdasiz? 5. 5 yoshdasiz. Bizga bugun nima yotlab keldingiz? She'rmi, qo'shiq aytib berasizmi? Ayting-chi. Navruz keldi yurtimga, dalalarga shoshaylik. Keling do'stlar barchamiz kuy-qo'shiqlar kuylaylik. Ey yashan, qarsanglar bo'lsin. Ofarin, ko'z tegmasin. Bularni liboslari shunaqa o'zlariga yarashganki, ko'rib havas qilasan kishi. Akaga qani mikrofonni beraylikchi. Anvar aka, men Navruz haqida gapirmoqchiman. Marhamat. Shodliklarga boy kun bu 21-mart. Bu kunda kun va tun kenglashadi. Navruz tabiatning uyg'onishi, ezgulik, yangilanish va yasharish bayramidir. Qo'yil, shuncha narsani qayerdan o'rgandingiz? Ustozim o'rgatganlar. Yashang, ustozingiz sog' bo'lsinlar. Qani? Mana biz orzulab kutgan bahor kunlari ham yetib keldi. Daraxtlar gulladi, maysalar bosh ko'tardi, atrof go'zal bir tusga kirdi. Dilimiz shodlikka to'ldi. Bugun shodiyona ola Navruz olam. Orziqib kutilgan bahor fasli. Assalom yangi yil, assalom bayram. Senga atalgusi qo'shiq va kuylar. Yashang. Bularning eng katta akasi mana Akbar Ali. Marhamat Akbar Ali. Navruz bu bahorning eng sevimli bayramlaridan biridir. Navruzda har xil milliy taomlar tayyorlashadi. Sumalak, osh, manti, ko'ksamsa, ko'kchuchvara va halim tayyorlashadi. Bolalar varragi hayonni olgan, bodom gullaridan quvonadi ko'z, dillardan mutlaqo yo'qolgan g'ubor. Xush kelding bahor, xush ko'rdik Navruz. Navruzda qanaqa o'yinlar o'ynaysizlar? Biz Navruzda chillak o'ynaymiz, o'rtoqlarim bilan yana oq terakmi, ko'k terak, arqon tortish. Shunaqa o'yinlar o'ynaymiz. Yoqadimi Navruz bayrami sizlarga? Ha? Juda ham mazza qilib sumalaklar yeymiz. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Futbolchi. Futbolchi bo'lasiz. Ofarin. Yaxshi futbolchilar bizga kerak. Balo baholar bilan o'qishdan charchamanglar. Ota-onalarni maslahatlarini olib, duolarini olib, Xudo xolasa kelajakda yurtimiz koriga yaraydigan, xalqimizga, millatimizga xizmat qiladigan o'g'il-qizlar bo'lib yetishlariga biz ishonamiz va bu yo'lda omad tilaymiz. Sog' bo'linglar. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat.